Assalomu alaykum Arlas TV kanali obunachilari. Bugun ham men sizlarga yangi video qilishga harakat qildim. Bugungi videomiz sizlarga yoqadi degan umiddaman. Video boshida bitta like tugmasini bosib qolishingizni iltimos qilib so'rab qolamiz. Like bosgan qadrdonlarimizga minnatdorchilik bildiramiz. Bugungi hikoyamiz real voqealar asosida. Videoni oxirigacha ko'ring va baho bering. Oddiy ayolning oddiy bo'lmagan hikoyasi. Yoshim 29 da. 2 marta turmush qurganman. Birinchi erim ruhiy xasta edi. Ota-onam 19 yoshimda oilasini surishtirmay shu odamga berishdi. Undan bir nafar farzandim bor. O'rtamizda faqat shariy nikoh bo'lgan xolos. Boshqa hech narsa. Mening muqim yashash joyim yo'q. Bevatanman. 2 nafar farzandim bilan birovlarning uyida vaqtincha yashab kelyapman. Hayot insonni turli sinovlarga tashlaydi. Kimgadir go'zal baxt, kimgadir faqat azobli kunlarni ravo ko'radi. Ba'zilar duch kelgan tashvishlar qarshisida dovdirab qoladi. Irodasi bukilmaganlar esa yorug' kunlarni sabr bilan kutadi. Oramizda taqdir sinovlaridan qaddini bukmay o'tgan, ertangi kundan umid qilib yashayotganlar borligi qanchalik yaxshi. Samarqandning Qo'shraboti Jo'sh degan qishloq bor. Katta xushtabiat qishloq. Bugun ana shu qishloqda yashovchi Gulmira Qo'shoqovaning hayoti hikoyasini siz bilan bo'lishmoqchimiz. Uning taqdiri namuna bo'lmasligi mumkin, ammo hech bo'lmasa o'z hayotimizga qarab shukr qilishga undaydi. Hayratga sabab bo'lgani shuki, suhbatdoshimiz ayanchli taqdiri haqida gapirgan bo'lsa-da, ko'ziga yosh olmadi. Ha, uning ezilgan yuragi yig'lardi, ammo buni tashqariga chiqarmasdi. Erim menga xotin kerak emas deb aytgan. 2010 yil edi. Endi 19 ga to'lgandim. Oilada kenja farzandman. Erka aytganini qildiradigan qiz edim. Bo'yim yetgan sovchilar kela boshladi. Har xil bahona topib kuyov bo'lmishlarni rad etaverdim. Bir kuni bozorga tushib edim, qarindoshimni ko'rib qoldim. U menga kuyov topganini aytib qoldi. Uchrashib, gaplashib ko'ringlar dedi. Uchrashuvga chiqdim. To'g'risi yigit ko'rimsizgina edi. U o'zini g'alati tutgani uchun uydagilarga yoqmadi dedim. Oradan 3 oy o'tdi. O'sha yigitdan sovchilar keldi. Dadam 2 qizimni xohlaganimga berdim. Bunisining ixtiyori ham o'zimda dedi. Keyin yigit bilan uchrashuvga chiqdim. U ochiqchasiga menga xotin emas, ishchi kerak. Yerimiz ko'p, onam esa ishga yaramay qolgan dedi. Uyga kelib onamga rozi emasligimni aytdim, ammo bu endi hech kimni qiziqtirmasdi. Ota-onam rayiga qarshi bora olmadim. Men ham rozi bo'ldim. 10 kunni ichida avval unashtiruv, keyin katta to'y bo'ldi. To'y ham o'tdi. Kuyov ikkimiz yolg'iz qoldik. U suv olib kelishimni so'radi. Bir kosa suv olib uyga qaytsam, hech kim yo'q. "Hoy, qayerdasiz?" deb bir necha marta chaqirdim. Jimjitlik. Biror joyga chiqib ketganmikin deb o'yladim. Keyin qarasam, parda ortiga bekinib turgan ekan. Birdan baqirib chiqib keldi. Nima qilishni bilmay qotib qoldim. Bo'lgan voqeani qaynonamga aytib berganimda hazillashgandir-da, dedi. Oradan 3-4 kun o'tib, qiziq ish bo'ldi. Xonamizdagi ko'zgu, ya'ni tryumo kun sayin o'zidan-o'zi siljib borayotganidan hayron qolardim. Balki erim uni surib qo'ygandir, deb o'yladim. Bir kuni xonaga kirsam, hech kim yo'q. Tiqillagan ovoz eshitilyapti. "Qayerdasiz? Bu yoqqa qarang", dedim. Kulgu ovozi eshitildi. Erim ko'zguning orqa tarafiga o'tib olib, qiqirlab kulardi. Nima qilishimni bilmasdim. Erimdan nega bunday qilayotganini so'rasam, "Menga xotin kerak emas, ketishingni xohlayman", dedi. Qaynonamdan o'g'li nega bunday qilayotganini so'raganimda, "Bu bir erkalik ekanini, e'tibor bermasligimni aytdi. Kelinlik uyimdagi sharoitni qabul qila olmasdim. Qaynotam ancha yil oldin vafot etgandi. Uyda qaynonam, erim, qaynukam va 2 qaynopam bilan yashardik. Oilada faqat qaynukam sog'lom edi. U menga yangasi sifatida qaramas, xizmatkor deb bilib, faqat ish buyurardi. Qaynonamning esa oila boshi sifatida o'rni yo'q edi. Hech kim bilan ishi bo'lmay indamasdan yurardi. 2 qaynopalarimdan biri turmushga chiqib, erdan ajrashib kelgandi. Ikkalasi ham ruhiy kasal edi. Vaqti-vaqti bilan ruhiy kasalliklar shifoxonasida davolanib kelishardi. Uyda kasali qo'zigan vaqtda ikkalasini alohida xonaga qamab qo'yardik. Butun ro'zg'or ishlari mening zimmamda edi. Har kuni uylarni yig'ishtirib, molxonani tozalardim.
Yana daladagi ishlar ham bor edi. Hammasidan to'yib ketgandim. Oxiri opamga qo'ng'iroq qilib, dardimni to'kib soldim. Uydan bosh olib ketmoqchiligimni aytganimda, shoshilmasligimni, vaziyatni bilish uchun akamni jo'natishini aytib, meni tinchlantirdi. Akam uyga kelgach katta janjal bo'ldi. Lekin shunda ham vaziyat o'zgarmadi. Shu tariqa bir yilni ham o'tkazdim. 2011-yil 25-noyabrda juda yomon ish bo'ldi. Homilam nobud bo'ldi. Sababi esa aniq edi, og'ir mehnat. Uxlayotganimda erim oyog'imni lezviya bilan kesayotgan ekan. 2012-yilning qishning og'ir izg'irinli tunida og'riqdan uyg'onib ketdim. Tursam, erim oyog'im ostida o'tiribdi, qo'lida piska. Oyog'im qip-qizil qonga bo'yalgan. Erim esa kulardi. Ertasi kuni qaynonamga bo'lgan voqeani aytib bersam, odatdagidek e'tibor bermasligimni, o'z ishlarim bilan band bo'lishimni aytib tinchlantirdi. Bir yilda 2-3 marotaba uydagilar erimni uzoqroqqa jo'natishardi. Bir kuni qaynonam uzoqroq qarindoshimizning to'yiga "Eringni jo'nataman, hech kim bormaydi" deb qoldi. Men qarshilik bildirdim, chunki o'sha yerda ham bizni sharmanda qilishidan qo'rqardim. Shunga qaramasdan uni 15 kunga jo'natishdi. Keyin bilsam, erimni vaqti-vaqti bilan davolatishga olib borishar ekan. Qarindoshlarinikiga borib havo almashtirib keladi degan bahonalar ham bo'lardi. Ketgan vaqtlarda menga tez-tez qo'ng'iroq qilib ahvolimni so'rardi. Ba'zida undan mehribon inson yo'q edi dunyoda men uchun. Ba'zida esa menga nafrat ko'zi bilan qarardi. Davolanib qaytgandan keyin menga yaxshi munosabatda bo'lardi. Shu tariqa kunlarni o'tkaza boshladik. Azoblardan charchab ketgach, bu yerdan ketaman deb qaynonamga aytdim. Qaynonam bizni alohida uyga chiqarmoqchiligini aytdi. Uy to'liq qorib bo'lindi, faqat ichki ta'miri qolgandi. Bu orada erim yana g'alati qiliqlar qila boshlardi. To'yib ketganimda hammasini tashlab uydan chiqib ketdim. Qizlik uyimga bordim. Ortimdan qaynonam, qaynukam kelavergandan keyin yana uyga qaytib bordim. Akam shaharda tanish shifokorlar borligini, erimni ularga ko'rsatishini aytdi. Erimni shifokor ko'rigidan o'tkazishdi. Miyasida ozgina nuqsoni borligini hisobga olmaganda sog'lom ekanini aytishdi. Ikkinchi marta homilador bo'lganimda undan voz kechishni maslahat berishdi, lekin men shifokorning gapidan keyin ham ruhiy xasta er bilan yashab ketishimga ko'zim yetmasdi. Dadamga qo'ng'iroq qilib uyga olib ketishni so'radim. U kelib olib ketdi. Kun sayin holsizlanaverdim. Butun tanam zirqirab og'rardi. Ayollar shifokorga uchrashdim. Homilador ekanman. Qarindoshlarim farzandimdan voz kechishimni maslahat berishdi. Farzandli bo'lishni juda xohlardim. Voz kechishga ko'zim qiymasdi. Bir kuni bozorda qaynukamni ko'rib qoldim. Farzand kutayotganimni, ammo qarindoshlar qarshi chiqayotganini aytib berdim. Qaynukam uyga olib borishini aytdi. Borsam o'sha ahvol. Erim kelganimga ham, ketganimga ham parvo qilmasdi. Vujudimda 8 oylik homilam bor edi. Bir kuni dalada bug'doy o'rib, no'xat terib, kech bo'lganda uyga qaytdim. Juda ham holdan toygandim. Uyda qaynonam yo'q. U onasining janozasiga ketgandi. Uy ishlarini qildim-da, xonaga kirib yotdim. Mazam bo'lmay qoldi. Qo'shni ayoldan yordam so'radim. "Yanga, meni dard tutyaptimi? Siz farzandli bo'lgansiz. Buni mendan yaxshiroq bilasiz." Qo'shnimiz tug'ruqxonaga yotishim kerakligini aytdi. Erimga dard tutayotganligini aytsam, menga farqi yo'q. Bolangni tug'asanmi, yo'qmi, bu sening ishing dedi. Uyda hech kim ahvolim bilan qiziqmasdi. Qo'shnimiz chidolmay oxiri qaynonamga qo'ng'iroq qilib, dardim tutayotganligini, meni tezda tug'ruqxonaga olib borish kerakligini aytdi. Shundan keyingina qaynukam meni tuman tibbiyot birlashmasi tug'ruq bo'limiga joylashtirdi. Qo'limga 40 ming so'm pul berdi-da, o'zi ketdi. Yonimda hech kim yo'q edi. Oxiri dadamga qo'ng'iroq qildim. Dadam darrov kelib holimdan xabar oldi. 2 kundan keyin o'g'il farzandli bo'ldim. Erim bilan qonuniy nikohdan o'tmagandik. Shu uchun tug'ilganlik to'g'risidagi guvohnoma rasmiylashtirish muammo bo'ldi. Tug'ruqxonadan chiqish vaqti kelganda hech kim olib ketay demasdi. Dadamga yana qo'ng'iroq qildim. Dadam erimni oldiga borib, unga tanbeh berdi. Keyin ikkalasi kelib meni tug'ruqxonadan olib chiqishdi. O'g'lingni tan olmayman, u meniki emas. Chaqalog'im bilan erimning uyiga qaytdim. Yashash joyimdagi hududiy hamshiralar kelib, bolaga zarur tibbiy muolajalar qilish uchun guvohnoma rasmiylashtirishimni aytishdi. Buni erimga aytsam, bu bola meniki emas.
tez orada ikkalang ham bu uydan ketasan deb meni qo'rqitdi. Bunga chidolmay uydagi pul turadigan javondan 100 ming so'm pulni oldim da o'g'limni kiyintirib chiqib ketdim. Kechki payt edi, yomg'ir yog'ayotgandi. Qanday qilib bo'lmasin, guvohnoma rasmiylashtirishim kerak degan uy bilan qizlik uyimga bordim. Dadamga bor gapni aytib berdim. Keyin o'g'limni guvohnoma rasmiylashtirishga yordam berdi. Meni yolg'iz ona deb ro'yxatdan o'tkazishdi. Tirik otasi bo'la turib, guvohnomada otasi degan joyi bo'sh turardi. Erim beshikdagi bolamni bo'g'moqchi bo'ldi. Bolamga guvohnoma rasmiylashtirib, so'ng uyiga qaytdim. Bir kuni uyimiz juda ham sovib ketgandi. Erimga beshikdagi bolaga qarab turishini, pechkani yoqish uchun borib tashqarida o'tin olib kelishimni aytdim. Oradan 5 daqiqa o'tar o'tmas qaytib kelsam, ne ko'z bilan ko'rayki, erim beshikdagi bolaga "Senday bola menga kerak emas" deb go'dakni bo'g'moqchi bo'layotgandi. Uy sovuqligiga ham esimdan chiqib ketdi. Darrov bolamni beshikdan yechib olib, uni qo'limdan ushlab tong ottirdim. Keyin qaynonam bilan rosa janjal qildim. Bunday xasta er bilan yasholmasligimni aytib, o'kirib-o'kirib yig'ladim. Dadamga qo'ng'iroq qildim. Kelib uydagilarga hech nima demasdan bolam va meni olib ketdi. Qizlik uyimga borgach, otam sudga arza berishini, shariy nikohdan o'tilgan deb ikkalamizni ajratishini aytdi. Salkam 4 yillik turmushimdan ajrashib, ota uyimda yashay boshladim. Shundan keyin na erim, na qarindoshlarim meni so'rab kelishmadi. Endi fikr-u xayolim bolamni qanday qilib katta qilib olish bo'lib qoldi. Chunki u juda ham nimjon tug'ilgandi.